Hozirda Farg'onadamiz, Xonbozorda ofisga yetib keldik. Oldimda Sohibjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ekspertimiz. Xush kelibsizlar. Alaykum. Rahmat, charchamayapsizmi? Do'konga keldik, ko'rdik mana mahsulotlarni. Qarang, mana O'zbekiston xalqi nima uchun aynan Xonbozordan mahsulot olish kerak? Nima uchun Xonbozordan mahsulot olish kerak deganiga 5 ta sabab keltirib o'taman. 5 ta, ha? Birinchi sababimiz, bizda telefonlarga hech qanday boshlang'ich to'lov yo'q, и ortiqcha penya jarimalar yo'q. Eng asosiysi, iPhone'larga iCloud qo'yib bermaymiz. Ha, iCloudsiz ham. iCloud chiqadi. Ikkinchi sabab, mijozlarni ehtiyojidan kelib chiqqan holda xohlasa yangi, xohlasa БУ, xohlasa original, xohlasa люкс kopiya, xohlasa naqdga, xohlasa muddatli to'lovga chiqarib berish imkoniyati bor Hamma bizda. imkoniyati bor demak. Hamma imkoniyati bor. Uchinchi sabab keladigan bo'lsak, bizni assortimentlarimiz juda ham katta. Hamma joyda ходовой bo'lgan faqat Samsung, iPhone, Redmi emas, O'zbekistonda emas, butun O'rta Osiyoda bor modellar borki, hammasi bizda bor. Itel deysizmi, Infinix deysizmi, hamma telefonlar turi bizda, hammasi bizda mujassam. Undan tashqari, birgina telefonlar emas, детский planshetlar, kattalar uchun planshetlar, noutbuklar, kompyuterlar, hattoki qushlarni ham Qushlar ham ko'raman. Ha, naqdga ham, bo'lib to'lashga ham olish imkoniyati Ular ham bo'lib bor. to'lashi bor. Albatta, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraveramiz. To'rtinchi sabab keladigan bo'lsak, bizda hattoki БУ telefonlarga ham, hattoki люкс kopiya telefonlarga ham 3 oydan 1 yilgacha kafolat beramiz. 3 oydan 1 yilgacha. Beshinchi sabab keladigan bo'lsak, mijoz naqdga olishadimi, muddatli to'lovga olishadimi, har qanday shartnomani uyda turib onlayn qilishlari mumkin. Доставка larni mutlaqo bepul qilib yetkazib beramiz, albatta. Bu qanaqa, O'zbekiston ichidami yo vodiydami? Butun O'zbekiston bo'ylab Butun mutlaqo O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib yetkazib beriladi. Zo'r. Rahmat ma'lumotlar uchun, Sohibxon aka. Agar sizga ham shu shartlarda o'zingiz uchun maxsus xarid qilish qiziq bo'lsa, quyidagi havola orqali o'tib, raqamlaringizni qoldiring. Operatorlar bog'lanib, sizga batafsil ma'lumot berishadi yoki ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.